Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugungi yangiliklarimiz quyidagilardan iborat. Sergeli tumanida mudhish yo'l transport hodisasi yuz berdi. Yo'l chetida namoz o'qiyotgan yigitning yoniga bo'ri yotib oldi. Donald Trump Rossiya haqida asl haqiqatni oshkor etdi. Afg'onistondagi avia hujum oqibatida 50 nafar Taliban jangarilari yo'q qilindi. Demak, yangiliklarimiz sharhi bilan tanishing. 26-iyun kuni soat 7:20 da Sergeli tumani Birodarlik ko'chasida Cobalt va Nexia to'qnashgan. Yo'l transport hodisasi natijasida Nexia rusumli avtomobil yo'lovchisi 34 yoshli yigit voqea joyida hayotdan ko'z yumdi. Bu haqda poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi matbuot xizmati xabar beradi. Nexia avtomobili haydovchisi va 3 nafar yo'lovchilar hamda Cobalt rusumli avtomobil haydovchisi va 1 nafar yo'lovchisi tan jarohatlari olib tibbiy yordam uchun murojaat qilishgan. Yo'l transport hodisasiga Cobalt qarama-qarshi harakat yo'liga chiqib ketgani sabab bo'lgan. Qozog'istonlik bir yigit yo'l chekkasida namoz o'qiyotgan paytda vahshiy hayvonlar turiga kiruvchi oq bo'ri unga yaqinlashdi. Bu yigit namozni buzmay davom ettiraverdi. Shunda oq ona bo'ri yigitning yoniga kelib yotib oldi. Yana bir qiziq jihat shundaki, yigit namozni tugatgandan keyin ham bo'ri unga tegmadi. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trump yaqinda Rossiya va o'z mamlakati o'rtasidagi munosabatlar masalasiga to'xtalib, asl haqiqatni oshkor etdi. Bizda Rossiya bilan yovlashishga hech qanday jiddiy sabab yo'q, dedi Trump. Faqat munosabatlarimiz Amerika maxsus prokurori Robert Mueller'ning isbotsiz bo'xtonlari tufayli buzildi. Eslatib o'tamiz, Robert Mueller 2016-yilgi prezidentlik saylovlariga Rossiya to'g'ridan-to'g'ri aralashganini o'z doklatlaridan birida ochiq aytib o'tgandi. Lekin o'z gapiga aniq isbot topa olmadi. Buni hatto Amerika maxsus xizmati, prokuratura va boshqa mas'ul tashkilotlar ham isbotlab bera olmadi. Rossiya bilan do'stlikda yashashimiz uchun yana bir asos bor. Negaki, bu davlatning yadro quroli kuchli, dedi Trump so'zining oxirida. Afg'oniston g'arbida joylashgan Bagdis viloyatida hukumat avia hujumi natijasida 50 nafar Taliban jangarilari, shu jumladan ularning qo'mondoni yo'q qilindi, deb xabar berdi korrespondent.net. Qayd etilishicha, razvedka ma'lumoti asosida harakatlangan xavfsizlik kuchlari Taliban jangarilari yig'ilgan punktga avia zarba bergan. Natijada oddiy jangarilardan tashqari ularning qo'mondoni Sayyid Shoh ham o'ldirilgan. Ta'kidlanishicha, hududdagi jangarilarga avia hujum uyushtirish davom ettiriladi. Yangiliklarimiz hozircha shulardan iborat. Obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting. Sizni yanada qiziq, aniq va qisqa xabarlar kutmoqda. Salomat bo'ling.